Sovliq. Mana shu sovliq. O'ta gigant. Mana oyoqlari tikka. Tekis mana. Orqalarigacha hamma yo'g'ini ko'rsataman. Orqasi. Tush lekin вообще katta. Qo'chqor tush. Qo'chqorni oldiga o'xshaydi, oldi ham. Bo'yni uzun. Ushlab, mahkam ushlab. Tishini ko'rsatib qo'ychi. Olti tish. Hozir metr qo'yib ko'rsataman. Mana aka, qimmatni ushlab turchi. Mana yerdan, tirnog'idan mana bo'yi. Sekin qo'lingni qo'ychi. Mana bo'yi aka. Ancha muncha qo'chqorda ham yo'q aka bunaqa bo'y. Kichkina metrini topa olmadim aka, qulog'ini 20 ga 20 plus, lekin 20 ga javob beraman aka. Mana garbonus sovliqda. Sovliq aka jiyanni yelkasidan kelyapti o'zi. Ancha muncha qo'chqorni bo'yi ham unchalik kelmaydi aka. Mana shu bo'yinlari uzun, uzoqdan ko'rsatyapman sovliqda. Bunaqa sovliq yaqin o'rtada. Jonivar kallasi jiyan yelkasida turibdi. Hozir sizga jiyanga metr qo'yib ko'rsataman. Mana aka, biqinida 1 metr qolib ketyapti. Mana shu qo'y aka.